uchratdim-u shu ondan boshlab shirin xayol ichra yuraman. Yuragimni ketsang ham g'ashlab yana seni sevaveraman. Boyimga tashlasang xazonlar, seni deb yo'liqsa to'zonlar, yo'limga sochsang ham gumonlar, yana seni sevaveraman. Atrofingni o'rayveraman, dil rozlaring so'rayveraman, o'zimni ham o'ylamay faqat yana seni sevaveraman. So'zlarimga tushunmasang ham, muhabbatga ishonmasang ham, yonishlaring yolg'on desang ham, yana seni sevaveraman. Yaqinroq kel, suyganim meni. Yana buncha o'ylaysan meni. Bag'ringni och, visol fasliga eshigingda poylar ishq seni. Aslida ishq yuragingdadir. Har bir nafas tilagingdadir. Qancha go'zallar ko'rib axir yana seni sevaveraman. Qanchalik kelsang ham yiroqqa, ahad chidagaydir firoqqa, uchrayman yuz bursang qayoqqa, yana seni sevaveraman.